Bizaga hamma so'ragan пылесос imiz keldi. Inshaalloh, juda ham manfaatli video bo'ladi. Ham gilam yuvsa bo'ladigan, ham tarkib kayfiyat bo'lib artadigan пылесос imiz keldi. Miel brendidan yetmaganiga boru чистый original Germaniyadan yig'ilgan bo'ladi. Umuman Xitoyga aloqasi yo'q. Miel brendidan, xudo xohlasa, kafolatlari bor. Bundan oldin bitta обзор qilib beraman. Yoqsa, layk bosib qo'yasizlar, narxini ham скидка qilib beraman. Sifatini ko'ringlar, juda ham zo'r bo'ladi. Bu пылесос imizda sizlar bemalol gilamga narsa to'kib yuborsanglar, ma'lum bir joyi, misol, ozgina joyi dog' bo'lsa, shu joyni yuvib olsanglar bo'ladi. Undan tashqari parket, kafel, pol bemalol artib, xudo xohlasa, tozalab olsanglar bo'ladi. Sifati juda ham zo'r bo'ladi. Endi главный joyi, narxiga keladigan bo'lsak, xuddi shunaqa Germaniyada yig'ilgan 100% original bo'lgan пылесос larni ko'p kanallarda 350 dollardan baland sotishyapti. Men sizlarga bu пылесос imni, inshaalloh, katta скидка qilib, sizlar uchun, texnika обзор obunachilari uchun 260 dollar qilib beraman. Плюс доставка miz O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul yetkazib beramiz. Charchamanglar, sog' bo'linglar, layklar esdan chiqmasin.